Yurtimizga yoz fasli bilan birga uning ortidan jazirama issiq kunlar ham ergashib keldi. Havo haroratining ko'tarilishi insondagi energiyaning tez sarflanishiga, ya'ni charchoqlik holati boshqa kunlarga nisbatan tezroq paydo bo'lishiga zamin yaratadi. Bu ayniqsa transport boshqarishda yaqqol seziladi. Uzoq manzil tomon otlangan haydovchi yo'lga, ya'ni ma'lum bir nuqtaga qarab harakatlanadi va charchoqlik alomatlari asta-sekin yuzaga keladi. Ko'zlar uyqu sari intiladi. Tana a'zolari esa sekin-asta bo'shashib boradi. Ana shunday vaziyatda haydovchi boshqaruvdagi transportni to'xtash joylarida yoki yo'l chetida boshqa harakat qatnashlariga xalaqit bermaydigan hududda to'xtatib, bir muddat dam olishi eng to'g'ri tanlov. Yo'q, men chidayman deya yo'lda davom etadigan haydovchi o'zining, yo'lovchilarning va atrofdagi boshqa fuqarolarning ham hayotini xavf ostiga qo'yadi. Bu kabi haydovchilar sababli bugunga qadar ko'p marotaba ayanchli yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Charchoqlik holatida transport vositasini boshqarmaslik, o'z vaqtida dam olish, doimo hushyor va sergak holda harakatlanish bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan respublikamiz bo'ylab barcha avtomobil yo'llarida hamda yo'l patrul xizmati maskanlarida haydovchilar o'rtasida targ'ibot va tushuntirishlar olib borilmoqda. Qonunchilikka rioya etgan holda tegishli me'yoriy hujjatlarni tekshirish maqsadida transport vositasini to'xtatgan xodimlar suhbat davomida haydovchilarga salqin ichimliklar ulashib, yanada sergakroq bo'lishga chorlamoqdalar. Bu kabi jarayonlarni bir qancha hududlar misolida ko'rishimiz mumkin. Yo'l patrul xizmatchilari bizni to'xtatib, chegal yozdi mashqlarini o'tkizdik, video roliklarni ko'rdik, kofelarni tarqatib, mana suv berib, zo'r gap yo'q komandirlar. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida qilingan ishlaringizga rahmat sizlar. Mana kofe tayyorlab qo'yishlar qilyapmiz. Shularni oshiryapmiz, uyquni qochiryapmiz. Hammaga xudo oq yo'l bersin, eson hamma manziliga yetib olsin. Mana yo'lda Samarqand viloyatiga yetib kelganimizda yo'l patrul xizmat xodimlari bizni yo'lda to'xtatishdi. Bu hujjatlar tekshiriladimi desak, ham hujjatimizni ham tekshirishdi, lekin bizni hushyorlikka chorlash maqsadida to'xtatishgan ekan. Bizga suvlar berishdi, mana toza havoda nafas oldik va bizga hozir turli roliklar qo'yib berishdi. Bu haydovchilarni hushyorlikka chorlaydigan roliklar ekan. Qachon yo'lga chiqqandingiz? Soat 5 tagacha chiqdim. 5 tagacha chiqqandingiz. Hozir mana soatimiz tungi 12 larga yaqinlashdi. Yo'lda baribir to'xtatib harakatlanib kelyapsiz. Yo'q, to'xtadik. To'xtadik, to'xtadik. Asrga to'xtadik, shomga to'xtadik. Kuftani sirlarida o'qib chiqamiz. Charchoq holati yo'qmi? Yo'q, yo'q, yaxshi. Qachon yo'lga chiqqandingiz? Soat nechalarda? Qashqadaryodan soat 4 larga chiqdim. 4 larga chiqqandingiz. Ha, ha. To'xtatib harakatlanib kelyapsiz. To'xtadim. Qayerda to'xtadingiz? Samarqandda. Samarqandda? Qancha vaqtga? 40 minutda to'xtadim. 40 minutda to'xtadingiz. Ovqatlandim. Charchoq holati yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi normalda. Spokoyno dam olib kelyapman. Yo'l bo'lsa qayerga olib? Toshkent. Olis masofa bor harakatda Toshkentgacha. Shu holatda yetib olishingizni so'rab qolamiz aka. Sizlarni xavfsizliklaring uchun yo'llaring doimo bexatar bo'lsin, yo'l harakat qoidalariga amal qilinglar. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda haydovchining o'rni juda katta ahamiyatga ega. Uning mas'uliyati piyoda yoki yo'lovchinikiga nisbatan 10 karra ko'proq. Shunday ekan, barcha haydovchilardan charchoqlik holatida transport vositasini boshqarmasliklarini, o'zlariga yuklatilgan vazifani, mas'uliyatni chuqur anglagan holda yo'lda faqat sergaklik va hushyorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.